Assalomu alaykum hammaga. Xudo xohlasa 24-may. Mana gullarimiz, qishlardagi gullarimiz o'sishi zo'r, Xudo xohlasa. Juda chiroyli holatda. Ko'ryapsizlarmi? Hamma sortidan bor. Mini rozasida mini roza ham bor. Bitta gulda gullagan gulini qarang. O'zi bir dona gul emas. Hammasi qatori qatoriga. Bular вещи roza. Ko'ryapsizmi? Xudo xohlasa keyingi yilgi vodiy gullarida ko'raverasizlar. Hamma sortidan bor.